بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Tirmizi rahimahullah'ın sünnelerinden dersimiz devam ediyordu. Bugün 24 İyul 2023 yıl. Bugün derste 42. bab geçtiğine kemiz. Bab-ı Mece ala tekumu sa'atu hatta tahruca narun min qibel Hicaz. Hicaz tarafından olu çıkın melginge kadar kıyamet saati kaim bulmaydı. Degen rivayetler hakkında. 2217 hadis. İbn-i Umar radiyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Setahrucu narun min hadra maut ev min nahbi bahri hadra maut qabla yevmil qiyameti tahşurun nasa. Qalu ya Resulullah femet amurna qala aleykum bişşam. Hali hadra maut'dan yoki hadra maut dengizi tarafından bir olu çıkadı. Qiyamattan avval odamlardı mahşarga toplaydı dediler. Odamlar ya Rasulullah bizga nimani buyurasiz? Aytdilarki, sizlarga shomni lozim tutishinglarni buyuraman. Termiziy aytadi shu bobda Huzayfa ibn Asid, Anas, Abu Hurayra, Abu Zarlardan hadis kelgan, bu hadis Hasan g'arib sahih hadis. Bu hadis avvalam shahadik. Ya'ni Adan degan shahar bor Yamanda. Shu Hazramovda o'sha yer tomonda. U de bugun sunniy yo'ldosh xaritalaridan qarang. Ana shu Adan shahari katta shahar, shunday vulqonning og'zida turibdi. Yer yuzidagi eng katta vulqon o'sha yerda joylashgan. Shu portlaganda butun mintaqadagi odamlar qochadi undan shomga qarab. Ana shu odamlarni mahsharga to'playdi degani, ya'ni shom yeriga. Shuning uchun ham sahobalar qayerga boraylik, nima qilaylik deb so'raganlarida shomga boringlar deyaptilar. Musulmonlar ham o'sha yerda to'planadi unda o'zi. Iso alayhissalom zamonlarida, Mahdi zamonida, Dajjal chiqayotgan paytlarda hamma musulmon o'sha yerga to'plangan bo'ladi. Endi Tirmizi Hijoz tarafdan degandi, hozir hadisda Hazramaut kelyapti. Asl farqi bor Hijoz bilan Hazramautni. Hijoz deganda masalan Makka Madina yerlari nazarda tutiladi. Hadis bo'lsa hozir Yaman diyoridan ovuv chiqish haqida kelyapti. Bu Makka Madinadan da pastroqda, ya'ni janubroqdan chiqadigan ovuv. Mayli endi o'sha tomondan shomgacha bo'lgan mintaqani hammasini haydaydiku olov. Shuning uchun ehtimol shu hadisda o'sha Hijoz yeridan chiqishiga alomat qilib keltiryaptilar-da. Yamandan boshlanib to Hijoz yerlaridan ham odamlarni haydaydi olov. Ya'ni odamlar qochadi undan. Hammasi shomga to'planadi. Endi bu olovni ikki xil tafsir qilgan ulamolar. Ba'zi ulamolar haqiqiy zohiriy, ya'ni olov haydaydi odamlarni, vulqon otilib. Ba'zi ulamolar fitna degan. Ya'ni masalan dinga tasyiq. Mana Yaman diyorida hozir ko'rib turibmiz-ku, 20-30 yildan beri urush bo'lib yotibdi, undan ham ko'p menimcha. Odamlar ocharchilikda qolgan, qahatchilik, qirg'oqchilik, qamal, odamlar hammasi qochyapti. Ana shu nazarda tutilgan deyilgan. Lekin Alloh alam zohiridan haqiqiy olov bu. Unaqangi fitna Yaman diyorida bo'lishi aytilmagan. Yaman diyorida aksincha iymon Yamanda deganlar Rasululloh. Shomga borish imkoni bo'lsa Yamanga borishda aytganlar. Fitna u Iroq tomonidan, Mashriq tomonidan chiqadi deganlar. Maqsad o'sha zohiriy haqiqiy olov bu zohiridan. Endi Hijoz yeridan olov chiqishi haqida boshqa bitta hadis bor. Bu ham Buxoriy muslimda kelgan, o'qiymiz hali inshaalloh. Hijoz yeridan bir olov chiqadida uni yorug'ligidan Busrodagi tuyalarni bo'yni yorishib ketadi deyilgan. Qiyomatdan avval. Buni bo'lib o'tgan deydi aksar ulamolar. Ana shu Makka Madina yerlaridan katta bir olov chiqib, ya'ni katta bir portlash sodir bo'lib, Alloh alam bu neft bo'lgan bo'lsa kerak tarixda taqriban. Shundan shu darajada yorug'lik chiqqanki, hatto Busro Shom. Shomdagi o'sha tuyalarni bo'ynini yoritgan, ya'ni shu darajada ularni yorug'lik yetib borgan. Buni Ibn Kazir va boshqa ulamolar Bidoya Nihoya kitobida, boshqa kitoblarda keltirishgan. Bo'lgan voqea bu. Ehtimol yana bular hali, Alloh alam. 43-chi bob. Babu maja ala taqumu sa'atu hatta yahruja kazzabun. Ko'p kazzoblar chiqmaguniga qadar qiyomat soati qoyim bo'lmasligi. Ya'ni payg'ambarlik da'vo qiladigan ko'p kazzoblar chiqadi. Bu qiyomatning alomatlaridan. 2218-chi hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar. La taqumu sa'atu hatta yanba'isa dajjalun kazzabun qoribun min salasin kulluhum yaz'umu annahu rasululloh. Qiyomat soati qoyim bo'lmaydi toki dajjal kazzoblar 30 ga yaqini
chiqmaguncha hammalari o'zini Allohni rasuli deydi. Ya'ni da'vosida. Termiz aytadi shu bobda Jobir ibn Samura va Ibn Umarlardan ham hadis kelgan. Bu hadis hasan, sahih hadis edilar. Demak, mana qiyomat alomatlaridan 30 dan yoki ko'p yoki 30 ga yaqin deyilyapti bir rivoyatda. Dajjol kazzoblar chiqadi. Mana bu dalilki dajjollar ko'p. Eng kattasi u shu Iso alayhissalom o'ldiradigan dajjol, ammo boshqa kichkina dajjol bachalar ko'p, chunki dajjol degani ana shu ko'z bo'yamachilar degani. Ular hammasi o'zini Allohning rasuli deydi. Menga payg'ambarman, vahiy kelyapti, ko'zimga ko'rinyapti. Qur'on tafsirini men tafsir qilib beryapman, hech kim bilmagandek qilib. Ana shunaqa gaplar. Hech kim payg'ambar alayhissalom aytmagan narsalarni ham u davom ettirib aytyaptikan. Eshitib turibmiz-ku hozir. Endi faqat bitta savol tug'iladi. 30 ga yaqin kazzob dajjol chiqadi deyilyapti. Biz ko'rib turibmizki, shu o'zimizni masalan O'zbekistondan 30 dan oshiq chiqdi-ku bularni. Hammasi payg'ambarman deydi o'zini. Endi boshqa yurtlardagini hisoblasangiz, u 30 mingdan oshib ketadi-ku. Xususan tarix mobaynida 100 minglab ham ketadi kerak bo'lsa bu, agar hammasini hisoblasak. Nima uchun 30 ga yaqin deyilgan? Bu aytilgani u 30 ga yaqinni kattalari, ularni atbolari bo'ladiganlari, ya'ni bunday ummatni fitnalab yuboradigan kattalari bu. Ummatda juda havaskorlar, mashhur bo'lishni istaganlar, u soni yo'q ularni. Lekin bunday o'ziga yarasha mavqei bo'lib, anchamcha odamga fitna bo'ladigani 30 ta bo'ladi. Masalan, Musaylimatul Kazzob 100 minglab odamlar ergashgan unga. Aswadul Ansi va boshqa Sajoh ismli bir ayol payg'ambarman chiqqan. Unga o'xshashlar ana shu o'ziga yarasha atbolari bor. Ana shular 30 ta bo'ladi degan. Qolganlari uni sanog'i yo'qmaydi chudilar. 2219-chi hadis. Savban roziyallohu anhudan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La taqumu sa'atu hatta talhaqa qaba'ilu min ummati bil mushrikin hatta ya'budul awsan wa innahu sayakunu fi ummati 30 kazzabuna kulluhum yaz'umu annahu nabiyyun wa ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di." Qiyomat soati qoyim bo'lmaydi, toki ummatimdan bir qabilalar mushriklarga qo'shilib ketmaguniga qadar. Va hatto butlarga ibodat qilgunlarga qadar. Butlarga ibodat qilmaganlarga qadar qiyomat qoyim bo'lmaydi. Va meni ummatimda hali 30 ta kazzob bo'ladi. Hammalar o'zini nabiy deydi. Va men payg'ambarlarning xotimasidirman, mendan keyin nabiy yo'q deganlar. Shu hadis hasan sahih dedi Termiziy. Demak, ummatdan bir guruhi mushriklarga qo'shilib ketadi deyilyapti. Ya'ni o'zini musulmonman deb turgan odamlar mushrikka aylanib ketadi yana. Buni ba'zi Rasulullohdan keyin bo'lgan hodisa deydi. Masalan, Abu Bakrning xilofatlarida ya'ni murtad bo'lib ketdi-ku odamlar. Butlarga sotib ketganlar ham bo'ldi. Ana shular nazarda tutilgan deydi. Va bundan boshqa qiyomatdan avval ham mana hozir aytdik, Dubay. Ana shu Arab mintaqalariga buddizmni olib kiryapti. Hindlardan, xitoyliklardan. Maqsadi odamlarni butlashtirish yana. Mushrik qilish. Katta buddani haykalini qo'yib qo'yibdi Dubayda. Ana shu hadisda aytilgan narsalar amalga oshadi demak. Keyin ana butlarga ibodat qiladi deyaptilar. Ana hozir shunaqangi nimalar qilishyapti, nima? Qorishma din. Unda butga ham sig'inaverar ekansiz. Kristga ham sig'inaverasiz. Yahudichasiga ham, islomchasiga ham hammasi demokratik. Xohlaganingizga sig'inaveradigan bir din tashkil qilishyapti. Qorishma din, ya'ni butqa din. Shunday bo'lib, butga sig'insam haqiqiy kiyib chiqadi keyin. Keyin 30 ta kazzob bo'ladi ummatimda, hammasi nabiy deydi o'zim deyapti-da, buni tushuntirdik. Bu payg'ambarimiz aytibdilarki, u kishi payg'ambarlarning oxirgisi, u kishidan keyin payg'ambar yo'q. Ana shu asosni yodlab oling, kim chiqsa kazzob deng keyin. Qo'rqmay aytavering. 44-chi bob. Bab ma jaa fi saqifin kazzabun va mubir. Saqif qabilasida kazzob va qon to'kuvchi borligi. Saqif arablardagi qabila. O'sha qabiladan bitta kazzob va bitta qon to'kuvchi qotil chiqishligini Rasululloh bashorat berganlar. Aslida hamma qabilada ham kazzob bor, qon to'kuvchi bor, lekin bu yerda hozir o'ta katta kazzoblar va o'ta ko'p qon to'kuvchi chiqishligi nazarda tutilgan. 2220-chi hadis Ibn Umar roziyallohu anhu bodan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Fi saqifin kazzabun va mubir." Saqif qabilasida bitta kazzob va bitta qon to'kuvchi bor dedilar. Termiziy aytadi:
Aytilishicha, hadisda aytilingan bu kazzob Muxtor ibn Abu Ubayd. Qon to'kuvchi bo'lsa, Hajjoj ibn Yusufdir, deydi Termiziy. Yana o'zi tafsir qilib berdi qarang. Xo'p, hozir buni o'qib qo'yaylik, Termiziy gaplarini, keyin yana ular kimligini tanishtiramiz. Termiziy aytadilar, Abu Davud bizga hadis aytib berdi, Sulaymon ibn Salm al-Balxiy. U aytdiki, bizga Nazr ibn Shumayl aytib berdi, Hisham ibn Hassondan deydi. Xullas, o'sha kishi aytgan ekanlar, odamlar Hajjoj ushlab o'ldirgan odamlarni hisoblashganda 120 ming o'lgan odam hisobi chiqqan ekan. Termiziy aytadi, shu bobda Asmo bint Abu Bakrdan ham hadis kelgan deydi. Va bu hadis Hasan g'arib hadis, Ibn Umarning hadislari. Ya'ni xulosa, o'sha Saqif qabilasida bitta kasob va bitta qon to'kuvchi bo'lishini Rasululloh bashorat bergandilar. Termiziy aytayaptilarki, bu amalga oshgan alomat qiyomatni. Saqif qabilasidan Muxtor ibn Abu Ubayd as-Saqofiy degan odam chiqqan. U Abu Ubayd otasi sahobiy bo'lgan, mashhur sahobiy. Ammo endi Allohning taqdiri, Nuh alayhissalomni ham o'g'li ham kofir bo'lgan, keyin uchun ayb emas bu. Shunga o'xshash mana bu sahobiy Abu Ubaydni ham ayb emas. Uning o'g'li mana shu Muxtor degan odam kazzob bo'lib chiqqan. Nima qilgan kazzoblik qilib? Desa, payg'ambarlik da'vo qilgan. Aslida avvalda chiqish paytida bu Abdulloh ibn Zubayrni tarafdori bo'lib chiqadi birinchi. Abdulloh Zubayrni yonida xizmat qilib chiqadi. Keyin Husaynni qotillardan o'ch olaman degan da'vo bilan atrofiga odam to'palaydi. Odam to'dalaydi. Endi tabiiyki Rasululloh nabirasini qasosini olmoqchi ekan deb hamma uni atrofiga to'dalanadi. Bu undan foydalanadi shu narsadan. Keyin odam to'plagach Abdulloh Zubayrga qarshi chiqib o'ziga xilofatni da'vo qila boshlaydi. Keyinchalik yana undan ham oshib-oshib keyin payg'ambarlikni menga Jabroil kelyapti deb da'vo qila boshlaydi. Oxir keyin uni Mus'ab ibn Zubayr amirligi boshchiligida qatl qilinadi 67-chi hijriy yillarda. Xullas shu bilan mana bu kazzobni kuni bitadi. Bu yaxshigina odamlarni aldagan. Husaynni qotilidan qasos olamiz degan da'vo bilan o'ziga odam to'plab, keyin payg'ambarlik da'vo qilib, asl o'zi avval solih odam ko'rinishida chiqib, keyin basharasini ochgan. Haqiqatni ya'ni. Ana shu o'sha kazzob hadisda aytilgan deyapti Termiziy. Tarix darslarida aytdik buni kimligini, Muxtor ibn Abu Ubayd. Xulofolar undan keyin boshqa umoviylar darslarini ishlaydilar bo'ladi. Ammo qon to'kuvchi kim? U ham o'sha Saqifdan chiqar ekan. Hajjoj ibn Yusuf deyapti Termiziy. Bu o'sha mashhur zolim hokim Hajjoj. Abdulloh ibn Zubayrni o'ldirgan va boshqa ko'plab solihlar, sahobalar, ulamolarni o'ldirgan zolim. Qon to'kuvchi haqiqatdan shuning tasdig'i. Hisham ibn Hassondan Termiziy rivoyat qilib aytayapti. Hajjoj ushlab o'ldirgan odamlarni o'zi 120 mingtaga yetgan ekan. Bu nima degani? Haligi jangda o'ldirganini qo'yavering hali. Urushlarda qatl bo'lganlar bo'ladi-ku, uni qo'ying. Shunday o'zi ushlab qamoqqa olib o'ldirganlari bor-ku, 120 mingdan oshib ketgan ekan, yoki yetgan shunga deyapti. Endi jangda o'ldirganlar bilan qo'shsangiz, bu qancha bo'lib ketadi, tasavvur qiling. Ana shuning uchun buni qon to'kuvchi deb nomlaganlar. Alhamdulillah ikkalasi ham ketdi bular tarix axlatxonasiga. Yo'q bo'ldi, daf bo'ldi, ammo Rasulullohning hadislari tasdig'ini topdi. Keyingi bob, 5-chi bob ekan. Babu maja'a fil qorni talis. 3-chi asr haqida kelgan rivoyatlar. Ya'ni Rasululloh, sahobalar, keyin tobiinlar, keyin tabi tobiinlar 3 asr. Ba'zilar Rasululloh bilan sahobalarni ajratib buni o'zini ikkita deydi, keyin tobiinlar, tabi'a tobiinlar bilan ikkita asr deb, to'rtta asr deb rivoyat qiladi. Lekin aslida zohiridan 3ta asr. Rasululloh sahobalar asri bitta asr, keyin tobiinlar asri bitta asr, tabi'a tobiinlar davri bitta asr. 3 asr bo'ladi hammasi. O'sha 3-chi asr undan keyin zamon yomonlashadi deyilgan, shuni hozir tilimizga keltiryaptilar. 2221 hadis Imron Husayn aytadilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning aytayotganlarini eshitdim. Khayrun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Thumma ya'ti min ba'dihim qawmun yatasammanun wa yuhibbuna simnana, yu'tuna shahadata qabla an yus'aluha. Odamlarning yaxshisi mening aslim degilar. So'ngra ulardan keyin keladiganlar, so'ngra ulardan keyin keladiganlar. So'ngra ulardan keyin bir qavm keladi, semiradilar va semirishni yaxshi ko'radilar. Guvohlikni
ulardan soralishdan avval bir turadilar. Demek bu eshitganmiz hammamiz. Eng afzal avlod 3 avlod. Sahobalar, tobiinlar, taba tobiinlar avlodi. Endi bularni o'lchashda har xil gap bor ulamolarda. Qanday o'lchaymiz? Masalan, 100 yil 100 yil bilan o'lchaymiz, 300 yil to'g'rimi shu desa yo'q. Bu unaqangi hozirgi zamondagidek qilib bitta asrda bitta 100 yil deb o'lchanmaydi. Buni ulamolar aytishganki, sahobalarda eng oxirgi o'lgani, keyin tobiinlarda, keyin taba tobiinlarda eng oxirgi o'lgani, ana shunaqa o'lchanadi deydi. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga risolat kelgandan beri eng oxirgi o'lgan sahobiy shu muddat ichida 120 yil o'tgan. Ozroq ko'p kam bo'lishi mumkin har xil ixtilofga ko'ra, o'rtacha shu. Mana shu Rasulullohni qorni degan so'zlari. Eng yaxshi asr mening asrim degan. Endi Rasulullohga payg'ambarlik kelgandan hisoblansa-da bu. Agar payg'ambarlik kelgandan emas, Rasululloh vafot etgandan keyin hisoblasa 100 yil yoki 90 yoki 97 yil bo'ladi deyishadi. Sahobalar asri ya'ni. Keyin xullas tobiinlar asri keladi. Hop, u 100 yilda boshidan deb hisoblasak haligi sahobalar Rasululloh vafotidan keyin vafot etganligidan 100 yil o'tib hisoblandi-ku birinchisi. Keyin o'shandan keyingi 100 yil hisoblasak tobiinlar asli 70 yil yoki 80 yil bo'ladi. Keyin atbaot tobiinni hisoblasak eng oxirgisi ular 220 yillarda vafot etgan bo'ladi. Hijriy bu hammasi ya'ni. Mana shundan ko'rib turibsizki, bu 100 yilga qarab o'lchanavermaydi har doim. Ba'zan 50 yil, ba'zan ko'proq, ba'zan kam yil. Muhimi eng yaxshi avlod mana shu 3 avlod. Sahobalar, tobiinlar va taba tobiinlar avlodi. Endi bu degani u zamonlar orasida yomonlar bo'lgani unga zid emas. Masalan, mana Hajjojam, yuqoridagi kazzob Maxtor ibn Abu Ubaytan, boshqalar ham bunaqa zolim kazzoblar. Ana o'sha sahobalar va tobiinlar zamonida chiqdi. Demak, guruch kurmaysiz bo'lmaydi degandek, bu yaxshilarda ichida yomon bo'laveradi. Ommatan hisoblaganda, ommatan e'tibordan qaraganda yaxshi avlod baribir o'sha avlodlar. Bitta ikkita ahmoqlar bo'lgan to'g'ri, lekin ommatan odamlar yaxshi bo'lgan yani. Undan keyin esa aksar odam ommatan yomon bo'lib ketadi. Solihlar u barmoq bilan sanoqli bo'lib qoladi. Avval aksi bo'lganda, o'sha 3 avlodda. Aksar odam yaxshi odam bo'lgan, unaqangi zolimlar barmoq bilan sanoqli bo'lgan. Endi bu 3 avloddan keyinchi aksi bo'lib qoladi. Aksar odam yomon, solihlar barmoq bilan sanoqli. Keyingi avlodlarda ham yaxshilar yo'q degani emas, bo'ladi, lekin sanoqli bo'ladi. Qancha ulamolar, fazilatli zotlar chiqdi-ku keyingi avlodlardan. Aksarini aytyaptilar. Demak, ular keyin semiradilar deyaptilar mana. Shu 3 avloddan keyin kelgan 4-chi avlod. U semirishni yaxshi ko'radilar. Bu nimadan kinoya? Inson masalan tug'ma o'zi bir jasadi yirik bo'lsa, ota-onasi semiz, bu ham shunaqa jasadi yirik semiz bo'lib tug'ilsa, bu ona ayb emas. Bu beg'am. Maqsadi faqat yib ichish, to'ymaydigan, ochko'z, mana shunaqa odamlar bo'lishligiga ishora. Nafsi buzuq odamlar ya'ni. Mana shuning uchun semiradilar, u semirishni yaxshi ko'radilar deyapti. Bir mo'min o'zi tug'ma semiz bo'lsa, semirishni yoqtirmasa, lekin shunga qaramay hech ozolmasa, bu ayb emas bu. Ammo hadisda aytilganidek, mana bu yoqtiradi deyapti semirishni. Keyin guvohlikni ulardan so'ralmay turib beradi. Ya'ni, bu degani o'ziga kerak emas narsalarga burun suqadi. Masalan, hech kim undan hal bir narsaga guvohlik ber demay turib, chiqib olib, men palon narsaga guvohlik beraman deydi. Ba'zan guvohlik bermaslik kerak bo'ladi. İşte yopti-yopti qilish kerak musulmon odamni sha'nini himoya qilish kerak bo'ladi. Ularda bunaqa narsa yo'q. Hammani imkon qadar chiqib shamanda qilmoqchi bo'lib turadi. Uni aybini fosh qilmoqchi bo'lib turadi. Kim sendan so'rayapti degan odam yo'q. Bugun ham ko'rib turibmizki, mana shunaqa odamlar bor. Kim undan so'rayapti masalan bir odamning aybini? Hech kimdan so'ragan yo'q. O'ziga ham o'zi chiqib olib internetdan boshqa joydan paloncha unday ekan, bu bunday ekan deb guvohlik berib o'tiradi. Kim so'rayapti sendan uni? Bu fitnachiligidan uni. Ana shuni Rasululloh o'shanaqa odamlarning sifatlarida aytganlar. 2222 hadis Imron Husayn aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Khayru ummati al-qarnu allati bu'istu fihim, thumma alladhina yalunahum. Qala wala a'lamu dhakara as-salisa am la. Thumma yansha'u qawm aqwamun yashhadun wa la yustashhadun wa yakhunun wa la yu'tamanun wa yafshu fihim muslimanu." Ummatimning eng yaxshisi men jo'natilgan avloddir dedilar. Men ularning ichida jo'natilgan avlod. Ya'ni sahobalar avlodi. So'ngra ulardan keyin keladigan avlod dedilar. Ya'ni tobiinlar avlodi. Keyin Imron Husayn roviy aytibdilar, men shu yerda uchinchisini aytdim yo'qmi bilmayman deyaptilar.
lekin boshqa rivoyatlarda kelgan aytganlar uchun ham, ya'ni yuqoridagi rivoyatdan o'tdik-ku. Hozir faqat shu Imron Husayn unutib qo'ygan ekanlar. Ya'ni tabi tobinlarda aytgan aytmaganliklarini asli aytganlar. Ammo keyin shundan keyin xullas bir qavm keladi, guvohlik beradilar va ulardan guvohlik so'ralmagan bo'ladi. Xiyonat qiladilar va omonatdorlik qilmaydilar. Omonat ularga ishonib bo'lmaydi. Ya'ni omonat topshira olmaysiz ishonib. Topshirganingizdan xiyonat qiladi. Va ularning ichida semirish tarqaydi. Mana bu yerda ham shu tarqaydi deyilyapti. Ya'ni bitta ikkita odam semiz bo'lishi bu qadimdan bo'lgan. Ammo bu yerda tarqaydi, ya'ni aksari shunaqa degani. Xususan hozir arablarda qarasangiz mana shuni ko'rasiz. Hammasi yib-chib bilqillab semirib ketgan. Erkagi ham, ayoli ham, yoshi ham, kattasi ham, yosh-yosh bolachalarini ko'rasiz. Yog' bog'lab ketgandan o'tirsa tura olmaydi, tursa o'tira olmaydi, pish-pish qiladi, namozlarni kursida o'tirib namoz o'qiydi. Qarasangiz bir 10 yosh, 15 yosh bolachalar. Oyoqlar yog' bog'lab, o'tirsa tura olmaydi, tursa o'tira olmay qolgan. Katta bo'lsa nima bo'ladi bular, hali ajablanasiz. Ana shu tarqaydi degan, ya'ni aksar shuna qilib ketadi degan. Beg'am, yibichlikdan boshqa g'am yo'qligidan. Endi Rasulullohning zamonlarida odamlar ozg'in bo'lgan. Hattoki men Oysha onamiz rivoyatlarida o'tdik. Ayollar u paytlarda deyarli ovqat yemasdi deganlar va keyin semirtirish g'amida bo'lingan ayol qizlarni. Oysha onamizda ham turmushga berilayotgan paytlarida onalari semirtirishlikni g'am qilgan. Qanday semirtiraman o'qiz deb. Keyin tarraydi turganlar deyilgan. Tarra bilan ozroq go'sht oldim deganlar badanimga. Shu darajada yengil bo'lganlar o'shandan keyin ham hatto ana havdach tuyaning ustiga kursusi o'rnatilganda ichida bor yo'qliklari bilinmagan. Shu darajada yengil bo'lganlar. Endi hozir arablarning ahvolini qarang. Oysha onamiz yoshidagilarini, o'g'lini mi, yani qizini mi? Bir zambil odam bo'lib ketgan. Erkagi ham, ayoli ham mana shunaqa semiz-semiz bo'lib ketishgan. Termiziy tarjima hadis Hasan sahih hadis. 6-bob. Babu maja'a fil khulafa. Xalifalar haqida kelgan rivoyatlar. Ya'ni Rasulullohdan keyin bo'ladigan xalifalar. 223-chi hadis Jabir ibn Samura aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yakunu min ba'di 12 amiran." Qala thumma takallama bi shay'in lam afhamhu, fa sa'altu alladhi yalini, fa qala kulluhum min Quraysh. Rasul aytdilarki, "Mendan keyin 12 ta amir bo'ladi," dedilar. Jabir aytadilar, "So'ngra bir narsani gapirdilar, men tushunmay qoldim o'shani. Keyin yonimda o'tirgan odamdan so'rasam, nima dedilar?" deb aytdiki, Rasul aytgan ekanlar, hammalari ular Qurayshdan degan ekanlar. Ya'ni o'sha 12 ta amir. Tirmiziy aytadi, shu hadis hasan, sahih hadis. Shu bobda Ibn Mas'ud va Abdulloh ibn Amrlardan ham hadis kelgan. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlaridan keyin 12 ta amir bo'lishligini bashorat berganlar, ular hammasi Qurayshdan bo'ladi deganlar. Amirdan maqsad bir yerda xalifa. Xalifa bo'lmagan amirlar Qurayshdan boshqadan ham bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda hozir aytilayotgan amir xalifa. Bu boshqa rivoyatlarda ochiq xalifa deb kelgan. Endi bu Qurayshdan bo'lishi saylash imkoni bo'lganda bizda. Ammo bir odam o'zi xalifa bo'lib chiqib olsa, ummat unga jamlansa, "Yo'q, sen Quraysh emas ekansan" deb unga biz qarshi chiqib uni yiqitmaymiz. Unda haligi hadis aytilgan: "Asmi' va ati va in ta'ammar alayka abdun habashi." Qora qul boshinga chiqib olsa ham gapini eshitasan, itoat qilasan deydi. U yuqtafaru fil baqo ma'lum yuqtafaru fil ibtida qoidasiga tushadi. Bir narsa boshlanishida shart qilinsa-da, lekin bo'lib o'tgandan keyin endi bo'ldi, o'tgan ishga salovat deyiladi. Boriga baraka. Mayli, shu qora qul bo'lsa ham, xalifa bo'lsa ham, endi mayli deyiladi. Ammo tanlash ixtiyori bo'lganda yo'q. Sizga uzr deyiladi qora qulga yoki boshqa millatdan bo'lganga. Qurayshdan xalifa bo'lish kerak deyiladi. Shuning uchun ham aytdik mana Usmoniylar tarixda aytdik. Ba'zilar Qurayshiy deydi ularni ham, ba'zilar Qurayshiy emas deydi. Masalan, Qurayshiy emas degan farazga ko'ra nima qarshi chiqish kerak menga Usmoniylarga? Xalifa bo'lgan payt qarshi chiqish kerak bo'lgan yo'q. U bo'lib bo'lgan, bu o'zi bo'ldi bular. Qarshi chiqsa hozir faqat kofirlarga buni foydasi. Shuning uchun bu aytyapmiz, imkon bo'lganda Qurayshdan ya'ni. Nimaga endi Qurayshi shohi bormi? Siz shohi bor. Hozir keladi shoh nimaligi? Uki jahiliyatda ham, islomda ham odamlar Ka'ba o'sha yerda bo'lganligi uchun Qurayshda ya'ni. O'shalarga qarab ish qiladi. Yergashadi ularga. Ana shuning uchun ham oyatda Alloh aytdiki, "Ida ja'na sulol fath va ra'ayta an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Alloh nusrati va fath kelgandan keyin odamlar Alloh diniga tub-tub bo'lib kirayotganligini ko'rsang dedi. Nima uchun Makka fath bo'lgandan keyin odamlar tub-tub bo'lib kiryapti?
Nimaga o'shanga chiqirmadi? Demak, Qurayshga qarab ish qilar ekan odamlar. Ana shuning uchun Qurayshda deyilgan. O'shandan xalifa qilinsa, odamlar ergashadi. Endi bu shart, Qurayshda xalifalikka nomzodlar topilsa. Qurayshdan topilmasa, hammasi tutib yo'q bo'lib ketgan bo'lsa, mana hozir ko'pincha shunaqa qarasangiz. Makka degimi, Madina degimi, Qurayshiylarga qarasangiz, hammasi semirib yuqorida aytganimizdek, o'tirsa tura olmaydigan, tursa o'tira olmaydigan bo'lib qolgan. Hech xalifalikka layoqatligi qolmagan. O'shanda iloji yo'q, boshqadan qilinaveradi. Bu imkon bo'lganda deyapmiz. Xo'p, 12 ta amir degani yoki o'sha xalifa, bu qanday tushunamiz endi? Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin aytaylik, o'sha Usmoniylargacha ham Xulafoyi Roshidin, Umaviy, Abbosiyni hisoblasak, 12 tadan oshib ketadi. Nechtalab yuzlab xalifalar o'tdi. Rasululloh 12 ta degandilar. Qanday jamlaymiz buni? Bu har xil jamlagan. Birinchi ko'rinishi Rasululloh aytganlari bu adolatliklari. Shu xalifa degan nomga loyiqlari oqlaydigan shuni. Ibn Kasir rahimahulloh shunday deganlar. Ulardan anig'i masalan 5 tasi o'tdi deganlar. U Abu Bakr, Umar, Usmon, Aliylar. Keyin Umar ibn Abdulaziz qo'shganlar. Yana o'tadi hali chiqadi deganlar va oxirgi ularda Mahdi ham shulardan bittasi deganlar. Mahdi bilan 6 ta bo'ladi xullas. Yana 6 ta bor. Ehtimol ular Mahdidan avval bo'lar, yana xilofat tiklansa. Ehtimol Mahdidan keyin bo'lar. Davom etsa Mahdidan keyin xilofat. Muhimi 6 tasini aniq bilamiz deganlar. Qolgan 6 tasi ham aniq chiqadi. Ana shu adolatliklar nazarda tutilgan deganlar. Ba'zilar ular aytganki, jamlash uslubida bu 12 ta xalifa ummat unga ijmo qiladigan xalifalar. Ularning xilofatida ularga bir inqilob bo'lmaydigan xalifalar. Shunga mana bu yerda rivoyat dalolat qiladi. Kulluhum tajtamiu alayhil umma rivoyati bor. O'sha 12 ta xalifaning hammasiga ummat jamlanadi deyilgan. O'sha rivoyat bayon qilib beryaptiki, demak, xalifalar ko'p, lekin unga qarshi chiqadiganlar bo'ladi. Masalan, Hasanning xalifaligiga rozi bo'lishmadi. Umaviylar ovoldi. Roziyallohu anhu. Husaynga ham xuddi shunday. Rozi bo'lishmay o'ldirishdi. Abdulloh Zubayrga ham rozi bo'lishmay o'ldirishdi xalifaligiga. Umaviylar qarshi chiqdi. Shunga o'xshash islom tarixida o'tdik, hozir bu yerda hammasini aytib chiqish shart emas. Ko'p xalifalar xalifaligida turmadi. Garchi adolatli bo'lsa ham, ba'zilar adolatli bo'lmasa ham, tezda yiqitishgan harakatlar, inqiloblar, qo'zg'alonlar bir tuturuq bo'lmagan ya'ni. Ammo hadisda aytilgani ummat ijmo qiladigan xalifalar 12 ta bo'ladi deyilgan. Hamma birlashadi unga. O'sha nazarda tutilgan deyishadi. Keyin ba'zi ulamolar jamlab aytadiki, 12 ta bo'ladi degandan undan oshmaydi degani chiqmaydi. 12 ta keyin ham davom etaverishligi mumkin. Masalan, siz bir odamga senga 12 so'm beraman desangiz, keyin 15 so'm qilib bersangiz, nima aldading demaydi sizga? Yaxshi deydi. 12 ta do'z 15 so'm qilib berdiz, yana yaxshi deydi. Bu yerda ham shunday. 12 ta xalifa o'tmaguncha qiyomat bo'lmaydi deb odamlarga bashorat berilgan bo'lgan, bu 12 tadan oshsa Allohning fazli deyilgan bo'lgan. Bunga o'xshash rivoyat masalan. Rasul aytganlar, ummatim yarim kun amal qilishdan ojizlik qilmaydi deb o'ylayman deganlar. Yarim kundan maqsad 500 yil deyilgan. Allohning huzuridagi yarim kun bizda 500 yil bo'ladi. Rasululloh mana shu hadisda bashorat bergan bo'lganlarki, ummat eng kamida 500 yil amal qiladi. Endi oshib ketdim, hozir 1500 yilga qarab ketyapti. Bu o'sha Rasulullohni eng kamida degan umidlaridan ikki barobar qilib Alloh berdi o'kishiga degan ummatlarida. 500 yildan inshaalloh ummatim chidab beradi, amal qilib, buzilib ketmaydi degan bo'lsalar, 500 yil emas, 1500 yilgacha ham alhamdulillah ummat amal qilib kelyapti Rasulullohga Alloh buni berdi. Bu ham shunga o'xshash. Rasululloh aytgan bo'lganlarki, masalan, 12 ta xalifa o'tmaguncha qiyomat bo'lmaydi. Ammo 12 tadan oshirdi Alloh. Hali ham yana chiqib oladi, hali inshaalloh Mahdigacha, Mahdidan keyin ham xalifalar chiqib oladi. Endi bu 12 ta xalifa Moida surasining 12-chi oyatida aytilgan Bani Isroilni holatiga o'xshaydi. Bani Isroilga Alloh aytganki, ba'sna minhum usnai ashara naqiba. Ulardan 12 ta naqib jo'natdik degan boshliq. Naqib degan boshliq. 12 ta boshliq bu ummatda ham shunaqa 12 ta boshliq o'tishini Rasululloh bashorat bergan bo'lganlar. Buni bir rivoyat ochiq quvvatlaydi. Itna ashara ka iddati nuqaba ibn Isroil. Shubani Isroildagi boshliqlar adadidek 12 ta boshliq o'tadi bu ummatda ham deyilgan ya'ni. 47-bob nomsiz bob ekan.
2224 hadis Ziyod ibn Kuseybul Adavi etediler. Men Abu Bakr'a radiyallahu anhu bilen İbn Amir'nin minbari asıda oturgen idim. O hutba kılıyordu minbarda. İbn Amir hakim yani başlılardı. Hutba kılıyordu. Onun üstüde yupka kıyım var iken. Bu yupka kıyımdan her kıl maksatı var. Birincisi ipek kıyım değilken. İkincisi yupka kıyım. İçi kuru ne degen kıyım. Fasıklar kıyım onu yani. Üyatsızlar. Hullas, ana şunun için ipek bugan mı yok ki yupka bugan mı ne bugan diyem. Şu için Abu Bilal degen kişi bu amirde hutba kılıyordukken joyda kıyımını malamat kılıp Unzuru ila amirina yalbasu siyabal fussaq. Qareylar mana amirimizga posqlarni kiyimini kiyib yuribdi dedi. Ya'ni yuqoridagi shu Ibn Amir xutbada turgan joyda unga aytyapti. Shunda sahobiy Abu Bakr roziyallohu anhu uskut dedi. O'chirib oling degan. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning aytganlarini eshitganman. Man ahana sultonallohi fil ard ahanahulloh. Kim yerdagi Allohning sultonini xorlasa, uni Alloh xorlab qo'yadi deganlar. Shu hadis hasan g'arib hadis dedilar. Ya'ni xulosa, hozir mana sahobiy Abu Bakr o'tiribdi. Amir minbarda xutba qilyapti. Avvalgi zamonlarda xutbani amirlar qilgan. U Amir ibn Amir degan odam. Lekin o'sha ustida yupqa kiyimi bor ekan, posqlar kiyilgan, ich ko'rinayotgan yoki epeydan. Ikkalasi ham yomon nima bo'lgan deb. Shuning uchun Abu Bilal degan kishi buni ma'lumot qilyapti. Abu Bilal bu Abu Musa al-Ash'ariyning o'g'li bo'lgan. O'sha odam xullas Amirda posqlan kiyimniki yuribdi deb ma'lumot qilib qo'ydi. Endi bu gap ko'rinishidan munkarni inkor qilish Amirga to'g'ri ishdek ko'rinsa-da, lekin odamlarni Amirga qarshi chiqish, uni yomon ko'rishga sabab bo'ladi mana shunaqa narsalar. Shuning uchun ham Abu Bakr roziyallohu anhu shunda bu ishga aralashib ovozini o'chir deganlar. O'sha Abu Bilalga aytibdilar, ya'ni. Bunaqa qilinmaydi, ya'ni amr ma'ruf nahy munkar. Shuncha ish turib podshoh kiyimidan boshlanmaydi. Shuncha aytayaptilarki, men Rasulullohni aytayotganlarini eshitganman, kim Allohning yerdagi sultonini xorlasa, Allohni xorlab qo'yadi. Ya'ni sen hozir amirni kiyimini gapirasan, keyin amirga qarshi qilib inqilob qilinadi, kofirlar buni qo'llab-quvvatlaydi inqilobda, keyin o'shandan battar bitta munofiq o'zlariga ishlaydigan bitta xoinni kofirlar boshinga olib kelib qo'yadi. Natijada Allohning shariati tatbiq bo'lmaydi. Mana hozirgi zamondagidek. Keyin nima bo'ladi? Allohning sultoni yer yuzida yo'q bo'ladi. Ya'ni shar'iy xalifa. Sen o'shani xorlab shunga sababchi bo'lasan. Keyin Alloh seni xorlaydi. Buni misoli, Usmoniylarda mana shunday gapirishmagan narsasi qolmagan tarixda. Sallasi katta ekan, kiyimi uzun ekan, uy ekan, buy ekan. Yo'q qilishdi shunaqa qilib oxiri. Ana shunaqa Usmoniylar xalifalarini yomonlaydigan dindorlarni Yevropa, inglizlar, fransuzlar qo'llab-quvvatlagan. Ha, shunday yomonlaydilar, bu yomon bo'ldi deb yiqitish uchun-da xalifani. Ana shunaqa qilib xalqni qayradi xalifaga qarshi shunaqangi mana shu mijg'ovlar orqali Yevropaliklar yiqitishdi Usmoniylar, mana Abdulhamidni yiqitishdi shunaqa qilib. Usmoniylar shu bilan keyin yiqildi. Allohning sultoni qolmadi yer yuzida. Ya'ni shar'iy xalifa. Nima bo'ldi keyin? Abu Bakr Umardagi xalifani olib kelishdimi? Yo'q. Ototurkda olib kelishdi. Allohning sultonini yo'q qilib. Alloh xor qiladi kim mana shunday qilsa deydi. Sen o'zing bilmagan holda uni kiyimini, sallasini yomonlaysan-da, kofirlar navorasiga o'ynab, undan battar narsa kelishiga sabab bo'lib qolasan Allohning sultonini xorlab degan. Mana shunday chuqur o'ylagan sahobalar. Shuning uchun jim bo'l, ovozingni o'chir dedi. Nasihat qilmayman endi desa, nasihatni bunoq qil, minbarda qaraylar amirga posiq kiyimni kiyib opti deb hammani ichida xuddiki unga inqilob qilishga chaqirgandek qilib nasihat qilinmaydi. U chekkaga borish kerakda, amir boshimni ustidasiz, amir bunoq kiyim kiyman yarashmayapti sizga deb qo'yish kerak o'ziga aytib. Ammo hammani oldida turib olib posiq kiyimni kiyib opti deb unaqa qilib nasihat qilinmaydi. Shuning uchun haqda aytyapman degan har qanday odam ham haq ishni qilayotgan bo'lavermaydi, shuni bilib oling. Tushunarlimi? Haqda aytayotgan har qanday odam haq ishni qilayotgan bo'lavermaydi. Qancha haqda aytibman deyotganlar borki, noto'g'ri ish qilayotgan bo'ladi. Siyosat uslub noto'g'riligidan. Allohning sultoni deyilgandan maqsad, endi aytdik, Allohning shariatini qiladigan hokim. Masalan, Alloh Qur'onda inni ja'alun fil ardi xalifa
yerda meni xalifa qilaman degan-ku. Shu sulton qilaman deganida, o'zini hukm bilan boshqaradigan, ya'ni. Endi mana shu podshohning kiyimini yomonlayotganda Abu Musa ovozini o'chir, Abu Bakr. Abu Bakr ovozini o'chir deganliklari mana shundan hozir biz avvalo aytyapmiz. Garchi Allohning sultoni endi deya olmasak-da, hozirgi prezidentlarda ham mesela shar'iy hokim deya olmaymiz ularni. Lekin baribir biz podshohlarni mana shu narsasi uchun ularga qarshi chiqib, qarshi gapirayotganimiz yo'q. Galstugini qara, tuflisini qara, necha ming dollarlik tufli kiyibdi, soatini qara, necha ming dollarlik soat taqib olibdi. Bu emas bizning ishimiz. Yeganini yesin, ichganini ichsin, biz Allohdan qo'rq deymiz, o'z javob beradi. Lekin biz unga shariatni tatbiq qilmayotganligini, Allohning kitobiga amal qilmayotganligini gapiramiz. Galstugini, kiyimini, choponini, sallasini emas. Agar kim podshohlar mana shu narsasi bilan o'rilishayotgan bo'lsa, uskut deydimga qarab. Abu Bakr aytganlardek. Ovozingni o'chir. Seni ishing emas bunaqa narsa. Borib o'ziga nasihat qil agar kim kechagini yomonlamoqchi bo'lsang. Inson man inkor qilayotganiga qarash kerak shuning uchun. Har qanday narsa ham inkor qilinavermaydi. Masalan, Ibn Taymiyya rahimahulloh bir shogirdlari bilan Mo'g'uldan oldidan o'tib ketayotgan bo'lganlar, Mo'g'ul aroq ichib o'tirgan bo'lgan. Haligi shogird inkor qilgan. Ey Allohdan qo'rq, aroq ichma, harom. Ibn Taymiyya shunda jim bo'ldi degan. Indama. Ichaversinmi desa, ichaversin emas, lekin hozir bu ichmasa bundan battar ishni qiladi. Bor musulmonlarni o'ldiradi degan. Ana shuning uchun qo'y ichib dumalab yotsin. O'zi bilan o'zi ovora bo'ldi deganlar. Demak, har qachon ham bir narsani inkor qilinavermaydi. Bundan battar ishlar kelib chiqadi inkorlar ortidan. Qarash kerak shunga. Endi mana shu yerda yana bir hikoyani keltiradi ulamolar. Ja'far as-Sodiq ahli baytdan u kishi imomlardan. Suyon Savriy bilan o'tirganlarida Ja'farda ustida to'q ranglik qalin bir kiyim bo'lar ekan. Uni endi odatda shu dabdaba sohiblari kiygan, ya'ni. O'shanda endi ahli baytdagi imomdek Ja'far Sodiqdek zotga bu yarashmaydi-ku. Shuning uchun Suyon Savriy rahimahulloh bu kishiga inkor qiladi. Ey Rasulullohning bolasi, axir bu sizning libosingiz emas ta'inda deydi. Ya'ni sizdek odam bunaqa boylarni, katakonlarni qalin, tim qora yoki shunaqangi rangli kiyimlarni kiyib yurishingiz yarashmaydi degan. Hozir tasavvur qiling, masalan, bitta ahli ilm mana shu podshohlardek kostyum-shim kiyib kelsa, qimmat-qimmat galstuklar taqib yarashmayapti endi domla deysiz-ku. Shunga o'xshash gapda aytganlarda Suyon Savriy kishiga. O'shanda Ja'far as-Sodiq shunday kiyimlarini yengini shimarib, tagidagi kiyimini ko'rsatadi Suyon Savriyga. Qarasa jundan to'qilingan jubba, oq jubba kiyib yurgan bo'ladi ichidan. Ya'ni o'sha zohid sufilar kiyadigan jubba, jundan to'qilgan. Keyin aytadiki, o'shanda kishi, "Ey Savriy" deydi. "Buni Alloh uchun kiydik, ya'ni ichidagi haligi sufilarning kiyimini. Va buni esa tashqaridagini sizlar uchun kiydik, ya'ni odamlar uchun. Alloh uchun bo'lganini maxfiy qildik, sizlar uchun bo'lganini oshkor qildik" deganlar. Ya'ni siz zuhd qilsangiz kim uchun qilasiz? Alloh uchun qilasiz, to'g'rimi? Odamlarga ko'rsatish uchun emas. Ja'far as-Sodiq mana shuni nazarda tutganlar. Biz zuhdni odamlarga ko'rsatib qilmaymiz. Hammani oldida o'zimizni taqvodor ko'rsatib, yirtqich kiyimni kiyib olib, lattani urib olib, ham bizga qarab, voy mashalloh, zuhd qara deydigan, bunaqa qilmaymiz. Alloh uchun qilyapmizmi bir ishni? Uni maxfiy qilamiz, ichimizdan kiyamiz uni deganlar. Ammo sizlarga odamlarga, ya'ni tashqaridagi odamlarga. Odamlar endi tashqarida ko'rib odamni ko'rinishiga qarab baho beradi-ku. Kim kishiga qarab baho beradi. Ana shuning sizlarga tashqaridagi mana shuni ko'rib turgan kiyimni kiyapsiz deganlar. Xullas, Alloh uchun qilingan ish maxfiy bo'ladi. Odamlarga rioyasi uchun qilingan narsada esa bunday zohirda odam o'ziga qarab kiyinadi. Shunday deganlar. Ya'ni maqsad buni aytayotganimizdan ham bu yerda bir rivoyatni ulamolar o'z keltiradi shu hadis bilan. Sababi inson kiyim kechaydi, ba'zan mana shunaqa odamlarni bir ongini rioya qilib ham kiyadi. Tushunchalarini rioya qilib. Shunda buni tushunish kerak, to'g'ri tushunish kerak, ya'ni. 48-bob. Babu manja fil xilofa. Xilofat haqida kelgan rivoyatlar, ya'ni. 2225-chi hadis. Sa'd ibn Abdullah ibn Umar otalari Abdulloh ibn Umardan rivoyat qiladilar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhuga aytilgan: "Siz ham xalifa qoldirsangiz bo'lardi." Umar aytgan ekanlar: "Agar xalifa qoldirsam, Abu Bakr xalifa qoldirganlar. Agar xalifa qoldirmasam, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xalifa qoldirmaganlar."
Termiziy aytadi, ushbu hadisda qissa bor, ushbu hadis sahih hadis, bir qancha yo'llardan Ibn Umardan kelgan. Ya'ni odamlar aytganki, masalan, Abu Bakr o'zlaridan keyin Umarni xalifa qilib ketdilar-ku. Shu bilan tinchidi bu muammo. Shunga o'xshash, siz ham o'zingizdan keyin bittani xalifa qilib keting, tinchisin shu ish, deyishgan. Ammo Umar roziyallohu anhu aytganlarki, qilamanmi, qilmaymanmi, ikkala da meni sunnatim bor deganda, dalilim ya'ni. Agar xalifa qoldirib ketadigan bo'lsam, dalilim bor, uki Abu Bakr xalifa qoldirgani, ya'ni Umarni o'zlarini Abu Bakrga ergashgan bo'laman, unga meni dalilim bo'ladi, joiz bu ishim deganlar. Xalifa qoldirmaydigan bo'lsam, bu ham joiz. Hech kim bundan meni ma'lumot qila olmaydi, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xalifa qoldirmaganlar. Ya'ni garchi Abu Bakrga ishoralar bo'lsa-da, lekin ochiq aytmaganlar. Ummat sayladi Abu Bakr roziyallohu anhu. Maqsad Umarni so'zlaridan meni majbur qilmanglar demoqchi bo'lganlar. Qoldiramanmi, qoldirmaymanmi, ikkala ishda meni salafim bor, ya'ni o'tmishda ergashadigan zotlarim bor deganlar. Endi kimni ishi bizga ergashilishga haqliroq? Aqod ekanalikum fi rasulillahi uswatun hasana. Rasulullohda go'zal o'rnak bor. Ana shuning uchun Umar roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashib, o'zlaridan keyin xalifa qoldirmaganlar. Faqat shu 6 kishini saylab ketganlar, shular bir-birini saylaydi deganlar. O'shular o'zlari keyin Usmonni sayladilar. Endi Termiziy ushbu hadisda qissa bor degan, davomi bor voqealarni boshqa rivoyatlarda kelgan. Endi ana shu hadisdan ulamolar olib aytadiki, nima uchun ham xalifa saylash kerak ekan? Xalifa saylash balki ba'zan o'sha o'tgan xalifa qoldirib ketish bilan, ba'zan shuro ahli bir odamni saylash bilan, ba'zan tag'allub bir odam chiqib o'zi boshliq bo'lib olishi bilan, al muhim xalifa bo'lish kerak. Endi hadisda qissa bor, uzun joyi bor deganda Imom Muslimda keladi inshaalloh, uni Imorat kitobida o'qiymiz. 2226 hadis Safina aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xizmatkorlari bo'lgan kishi Kima degani Safina degan. Shu ko'p matolar ko'tarib yurganlaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishini Kima deb nomlaganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Al-khilafatu fi ummati 30 sana, thumma mulkun ba'da zalik." Ummatimda xilofat 30 yil bo'ladi. So'ngra undan keyin podshohlik bo'ladi deganlar. So'ngra Raviy aytadi, Said ibn Jumhan menga Safina aytdi. Mana shu 30 yilni hisoblab. Abu Bakrni xalifaligini olmana dedi. Ya'ni hisobla degani. Keyin Umarni xalifaligini hisoblamana dedi. Keyin Usmonni xalifaligini hisobla dedi. Keyin Aliyni xalifaligini hisobla dedi. Ana shunda hammasini 30 yil bo'lganligini topdik. Ya'ni ba'zilar Ali xalifaligiga Hasanni 5 oylik xalifaligini ham qo'shishadi. O'sha bilan hisoblaganda hammasi bo'lib 30 yil Rasululloh aytgandek, Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali'larda 30 yil xilofat o'tdi. Undan keyin mulk bo'ladi deganlar Rasululloh, undan keyin mana Umaviylar, Abbosiylar va hokazo mulk bo'ldi uyog'i. Endi biz nomiga xalifa deyamiz ularni, lekin asli Abu Bakr, Umar, Usmondek xulafoy roshidinlardan emas endi ular ko'plar. Ichlarida ba'zilari chiqqan bo'lsa-da, lekin asli ularning tuzumi mulk, ya'ni otadan bolaga qolish, shunaqangi imperiyaga o'xshagan narsa ya'ni. Keyin shu payt Robi Said aytdiki, yuqoridagi Safina roziyallohu anhuga, axir Banu Umayya da'vo qilyaptiki, xilofat ularda emish, ya'ni ularda ishi ham xalifalik ekan. Shunda Safina roziyallohu anhu aytganlar, "Voy, bu Banu Zarqo bekorini aytibdi" dedilar. Ular mulukdir. Mulklarni ham yomonlaridandir deganlar. Ya'ni Banu Zarqodan maqsad o'sha Banu Umayya, Umaviylar. Ularni Zarqo degan bitta onasi o'tgan ajdodlarida, momolarida o'shanga nisbat berib ularga bir haqorat tomus ohangda gapiryaptilar Safina roziyallohu anhu o'zlarining kimas narsani da'vo qilganligi uchun ya'ni. Bekorni aytdi Banu Zarqo, Zarqoni bolalari deyapti. Arablarda shunaqa odat bo'lganda bir odamni haqoratlamoqchi bo'lishsa uni bir ajdodlarida o'tgan bitta onasi yoki bobosiga nisbat berib gapirishgan. Ular podshoh deyapti, hech qanaqa xulafoy roshidinlarga kirmaydi ya'ni Umaviylar. Podshoh bo'lganda ham eng yomon podshohlardan deyapti. Endi rahimallohu Safina, Alloh rahim qilsin Safina roziyallohu anhu. U kishi o'tgan avvalgi xalifalarga taqqoslab aytganlarda sharul muluk deb. Ham bu zamonamizni ko'rganlarida nima derkanlar u kishi? Hozir siz podshohlarga sharrul muluk bu desangiz, sizni bog'ing xavorij deydi. Holbuki Safina roziyallohu anhu Umaviylarga sharrul muluk degan ekan. Bu Umaviylarki tarixini o'tdik.
eng katta futuhotlar islom tarixida o'shalar zamonida bo'lgan. Ispaniyadan Xitoygacha yerni boshqargan. Ana shuni sharru buluq deyapti. Hozirgi nima deydi endi? Men sahobalar aytayapmiz, o'tmishdagiga taqqoslab aytganda buni. Maqsad Xulofay Roshidin 30 yilda tugagan. Bu degani qaytmaydi degani emas. Bu qaytishligiga boshqa hadislarda bashoratlar bor, mana xalifalik bo'ladi, keyin mulk bo'ladi, keyin zolim javob beradilar bo'ladi, keyin yana minhoj asosidagi xilofat bo'ladi deb Rasululloh bashorat berganlar qaytadi yana xilofat. Ba'zilar Mahdi zamonida desa, ba'zilar Mahdi zamondan avval ham deydi. Inshaalloh shunday bo'lar. Mahdi zamondan avval ham qaytar xilofat. Nima bo'lganda ham hozir tugagan, xilofat roshidin ham yo'q, mulk ham yo'q hatto. Hozir Jababiyrolar zamonida yashayapmiz biz. Ya'ni diktatorlar. Termiziy aytadilar, shu bobda Umar va Alidan hadis kelgan. Ular aytganki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam xilofatda hech narsani vasiyat qilmaganlar. Bu shu shiyalarga radiya qilib ketyapti Termiziy buni. Mana Alidan o'zidan ham keltirib, roziyallohu anhu. Ular da'vo qilishchi Rasululloh Aliga vasiyat qilib ketganlar, uni Abu Bakr Umar olib qo'ygan deydi-ku. Abu Bakr Umar Usmonni ham qo'shishgan. Alidan olib qo'ygan deydi. Shularni yomon ko'rish uchun. Ana shunga Termiziy Alidan o'zidan keltiryaptilar, hech bunaqa gap yo'q. Nabiy sollallohu alayhi vasallam xilofatda hech narsani vasiyat qilib ketmaganlar. Faqat 30 yil bo'lsin bashorat berganlar. Bo'ldi ham. 49-bob. Babu maja annal xulafa min Quraysh ila an taquma as-sa'a. Xalifalar qiyomat qoyim bo'lguniga qadar Qurayshdan bo'lishi. Buni ham yuqorida tushuntirdik, nima uchun va qanday qachon. Bu Rasululloh zamoniga xos emas ekan. Qiyomatgacha shunaqa xalifa tanlash kerak bo'lsa, Qurayshdan tanlash kerak. 227-hadis. Abdullah ibn Abul Huzayl aytadilar. Robi'a qabilasidan bir kishilar Amr ibn As oldilarida o'tirgandilar. Shunda Bakr ibn Vail qabilasidan bir kishi aytdiki: "La tantahiyanna Quraishun aw la yaj'alanna Allahu hadha al-amra fi jumhurin min al-arab ghayrihim." Bu Quraysh yo to'xtaydi yoki Alloh bu ishni ulardan boshqa arablar jamoatiga berib yuboradi dedi. Shunda Amr ibn As aytdilarki: "Yolg'on aytibsan. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayotganlarini eshitganman. Qurayshun ulatun nasi fil khayri va sharri ila yawmil qiyama. Quraysh qiyomat kuniga qadar yaxshilikda ham yomonlikda ham odamlarni boshqaruvchilaridir deganlar. Termiziy aytadi shu bobda Ibn Mas'ud, Ibn Umar va Jobirlardan hadis kelgan, bu hadis Hasan g'arib sahih hadis. Ya'ni bir odam aytayaptiki, xullas Quraysh yo to'xtaydi, ya'ni zulmlar bo'lgan keyin de qurishliklarda. Yoki Alloh ulardan olib qo'yadi bu xalifalik boshqaruvida arablardan boshqalarga beradi, boshqa jamoatlarga deyapti. Odatda endi shunaqa bo'ladi-ku, bir toifa bir narsani qadrlamasa, Alloh ulardan olib qo'yadi, boshqalarga beradi. To'g'ri gap bu aslida. Lekin bu odam hozir aytayotgan narsa bu qadarda-da. Ya'ni qadarda Alloh shunaqa, u Allohning ishi, bizning ishimiz emas bu borib qurishga. Yarim yil qoldinglar bo'ldi. Sizlardan olib qo'yamiz. Bizni shar'iy ishimiz emas bu. Qadariy Allohning ishi bu. Shuning uchun ham amrini oz bekor aytibsan deyapti. To'g'ri gap aslida, lekin nima uchun bekor aytibsan deyapti? Olib qo'yish seni ishing emas. Alloh olib qo'yishi bor, lekin u seni ishing emas. Qurayshda bu ish. Men Rasulullohdan aytganlarni eshitganman. Quraysh odamlarni yaxshilikda ham yomonlikda ham qiyomatgacha boshlig'i deganlar. Hech kim ulardan olib qo'yishgan. Ammo Alloh olib qo'ydi, aytdik mana. Usmoniylarga berdi. Qurish bu ishni qilmay qo'yganligidan. Usmoniylar qildi uni. Kimdir mana shunda shak qiladi hadisga. Axir Rasululloh mana qiyomat kunigacha degan ekanlar. Yaxshilikda ham, yomonlikda ham Qurish odamlarni boshlig'i degan ekanlar. Nima Usmoniylar olib qo'ydi? Shuncha aytdik, ba'zilar aytgan Usmoniylar ham asl Qurishdan deganlar bor. Ikkinchidan hadisda aytilgan narsa Qurish agar amal qilsa, ishini qilsa, ishini qilmasa boshqalarga berilaveradi. Endi yomonlikda ham odamlarni boshlig'i degan nima degan? Bu boshqa rivoyatda kelgan. Johiliyatda ham, islomda ham. Johiliyatda ham Quraysh arablarni boshqarib kelgan bo'lgan. Islomda ham shuning uchun Quraysh arablarni boshqarishligi topshirildi ularga deyilgan. Bu degani Quraysh nima qilsa o'shani qilish kerak ekan qiyomatgacha degani emas bu. Johiliyatda ham, islomda ham odamlar Qurayshga tobi bo'lgan. Endi qizig'i, odamlar ana shu johiliyatda ham, islomda ham Qurayshga tobiligini, ana shuni alomatini bugun johillarda ko'rasiz.
siz bir narsani sunnatni qilaylik yoki bir shariatni amalini qilaylik yoki mana bu ish harom desangiz, johillar birinchi aytadigan gapi, arablaringni ham ko'rdik, qilib yuribdi-ku deydi. Ba'zan kerak bo'lsa ateistlar, o'z dinga ishonmaydigan odamlardan shu gapni eshitasiz. Siz sunnatga amal qilaylik, shariatga amal qilaylik desangiz, arablaringni ko'rdik, qilmayapti-ku deydi. Ana shu gapi demoqchiman, Rasulullohning mana shu hadislarining tasdig'i. U o'zi tan olmasa ham lekin tilidan iqror bo'lib qo'yaptiki, Qurayshga qarab ish qilmaydi. Qurayish yaxshilik qilsa, odamlar yaxshilik qilar ekan. Qurayish yomonlik qilsa, odamlar ularga ergashib yomonlik qilar ekan. Ana shu Qurayishga xilofat topshirilishining siri. Bu degani yomonlikdan unga ergash degani emas, lekin faqat bu yerda hikmat tushuntirilyapti. Nima uchun Qurayishga topshirilgan? Odamlar mu'mini ham, kofiri ham mana shunaqa qilib din desangiz, o'sha Qurayishga tushgan shu dinni bo'ylaydi-da. Qurayishingni ham, arabingni ham qilib yuribdi-ku deb sizga birdaniga raddiya beradi. Mana shu odamlar o'z-o'zidan tobiligini tan olishi. Xo'p, endi bu yerda haligi hadisni yana aytamiz. Qora qul boshliq bo'lsa ham itoat qilish kerak degan rivoyat mungizat emas. Bu birinchidan farazi narsa. Ikkinchidan u boshliq bo'lib zo'rlik bilan chiqib olsa degan. Ammo tanlash imkoni bo'lganda aytdik, Qurayshdan tanlanadi. 50-bob, nomsiz bob ekan. 2228 hadis Abu Hurayra roziyallohu anhu aytganlaridan eshitdim dedilar. Ya'ni Umar ibn Hakam aytyapti. Abu Hurayra aytlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytganlarini eshitdim. La yazhabu al-laylu wan-nahar hatta yamlika rajulun min al-mawali yuqalu lahu jahjah. Tun va kun ketmaydi toki qullardan bir jahjoh degan kishi malik bo'lmaguniga qadar. Bu hadis Hasan G'arib hadis deydilar demizdi. Tun va kun ketmaydi degani, ya'ni dunyo tugamaydi. Dunyoni tugashidan avval, qiyomatdan avval shu bitta odam mavlolardan, ya'ni o'zi qullikdan chiqqan odamlardan mavlo degan. Jahjoh degan bitta odam podshoh bo'lar ekan. Bu uni ismi deydi ba'zi ulamolar, ba'zi laqabi bo'ladi deydi. Bu tarixda uchratilmagan hali. Endi ehtimol bo'lar. Ehtimol bo'ladi. Lekin umuman olganda mavlolar podshoh bo'lishi tarixda uchradi. Aynan jahjoh degan odam chiqmagan bo'lsa ham, mavlolar tarixda masalan mamlukiylar degan asr o'tdi. Hindistonda mamlukiylar, Misrdagi mamlukiylar, boshqa joydagi mamlukiylar, turk mamlukiylari, shirkis mamlukiylari tarix darslarida o'tdi-ku alohida bitta bo'lma qilib mamlukiylar degan. Yani. Ular mana jihodga olib kelindi, xizmatkor qilib, pul qilib. Keyin qo'mondon bo'lib ko'tarilib, oxiri podshohga aylanib ketdi. Podshohlar o'lib yoki ba'zan podshohlariga inqilob qilib, butun diyorlarni boshqaradigan, hatto mana Misrda Abbosiylarni xalifaligini tiklashgan bo'lsa ham mamlukiylar. Nomiga ularni xalifa qilib qo'yishgan, davlatlarni o'zlari boshqargan. To Usmoniylar kelib ulardan olib qo'yganiga qadar. Demak, yana shunga o'xshash narsalar sodir bo'ladi. Masalan, haqiqiy xilofat zamonlari keladi. Keyin yana Mahdiy zamonidan undan bo'lib avvalam yoki keyin ham haqiqiy xalifalar o'tib ketgandan keyin yana o'sha qullar sekin ko'tarila boshlaydi tarixdagidek. Yana chiqadi ular podshoh bo'ladi. Jahjoh degani ham bittasi podshoh bo'ladi oxiri. 51-bob. Babu maja'a fil a'immatil mudillin. Adashtiruvchi imomlar haqida kelgan rivoyatlar. Imomlarni ikki xil tushunish mumkin bu yerda. Birinchisi o'sha boshliqlar, ikkinchisi peshvolar diniy. Imom haqiqiy, ya'ni ulamolar qo'shtirnoqchiligi. Ikkalasi ham shunga kiradi, adashtiruvchilar, ya'ni saroy mullalar va o'sha dinni havosiga moslab olgan podshohlar. Ana shulardan Rasululloh ogohlantirib ketganlar. Chunki dinni o'zi mana shu ikkalasi buzadi. Podshohlar bilan ularni ra'yiga dinni moslab beradigan saroy ulamolari. 2229 hadis Savban roziyallohu anhu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: Innama akhafu ala ummati ala immatal mudillin. Men ummatimga adashtiruvchi imomlardan qo'rqaman dedilar. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zohirin, la yadurruhum man yakhzuluhum hatta yati amrulloh. Ummatimdan bir toifasi haq ustida zohir bo'lib bardavom bo'ladilar. Ularni yordamsiz tashlaganlar ularga zarar bera olmaydi to Allohning amri kelganiga qadar dedilar. Tirmiziy aytadi, bu hadis Hasan sahih hadis. Men Muhammad ibn Ismoil, ya'ni Buxoriydan aytayotganini eshitdim.
u Buxoriy shayxi Ali ibn Madiniydan aytayotganini eshitgan ekan, mana shu hadis Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan zikr qilgan, ya'ni ummatimdan bir toifasi zohir bo'lib haqda davom etadilar deganini Ali ibn Madini aytganki, ular ahli hadislardir deb tafsir qilgan ekan. Buni ham o'tdik aslida. Demak, xulosa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummatlariga adashtiruvchi imomlardan qo'rqyaptilar. Qo'rqqanlaricha ham bor ekan, buni tasdig'ini hozir ko'rib turibmiz mana. Saroy mullalar qancha odamlarni adashtirib tashlayapti. Saroy mullalar va o'sha saroy mullalar ularni tarafini olayotgan podshohlar. Ikkalasi ham mana shular a'immatul muzillin deyiladi. Odamlarni zalolatga ketkazuvchi, adashtiruvchi imomlar. Qizig'i ular haq ahlini adashganlar, odamlarni adashtirayotganlar deb nomlaydi. Holbuki ular o'zlari adashganlar, odamlarni adashtirayotganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shuning uchun ummatlariga bulardan qo'rqqanlar. Keyin aytayaptilarki, ammo ummatimdan bir toifasi haqda zohir bo'lib davom etadi. Ya'ni bunaqangi adashgan, adashtiradigan imomlar bo'lishi baribir butun ummatni adashtirib yubormaydi. Alloh o'zi istagan bandalariga haqni ko'rsatib qo'yadi, haqni ustida ular zohir bo'lib davom etadi. Ikkalasi ham bo'lar ekan demak. Adashtirayotgan ham, hidoyatga sabab bo'layotgan zohir bo'lib davom etayotganlar ham. Keyin ularni yordamsiz qo'yganlar ularga zarar bermaydi, deyaptilar. Ya'ni mana shunaqangi narsani ko'rib hozir bir uchinchi toifa chiqardi-ku, ikki toifani oldida. Bittasi saromillar masalan, adashtiruvchi imomlar. Bittasi haq ahli, haqda zohir bo'lib davom etayotganlar. Ana shunda uchinchi toifa chiqardi, ikkalasini ko'rib. Ikkalang ham deydi. Ko'p ishtasi bu gap. Jonga tegding, uning unday deysan, buning bunday deysan deb miringlaydi-da, xuddiki din sizga kerakdek faqat, uni jannatga kirishi sizga kerakdek. Qo'l silkaydi haqqa. Haq ahli tarafiga o'tmaydi. Men ikkalasiga ham erishmayman bo'ladi. Men qalbimdan so'rayman bo'ladi. Ana shu haq ahlini yordamsiz qo'yish degan. O'ylaysanki, sen shu ishing bilan birovga zarar beraman deb o'ylaysanmi? Yo'q, o'zingga zarar berasan. Rasululloh mana shu toifani aytib qo'yganlar. Ey sen yordamsiz qo'yayotgan haq ahlini. Men ikkalanga ham ergashmayman deb oldim. Ergashishing kerak aslida. Lekin ergashmasang ham shuni bilginki, o'zingga zarar qilasan. Lo'li arazlasa turvasiga zarar. Shunga o'xshab sen ham haqdan arazlasang, ikkalanga ham deb turvangga zarar. Haq ahliga zarar bera olmaysan. Haq ahli zohir bo'lib davom etaveradi qiyomatgacha. Sen yordam berasanmi, yordam bermaysanmi, undan qat'iy nazar. Kerakmas sen yordaming. Yordaming o'zingga. Ana shuning uchun Rasululloh bashorat berib qo'yganlar. Ummatimdan bir toifasi haq ustida zohir bo'lib davom etadi. Zohir degani kofirlar kerak bo'lsa o'zi uni reklama qilib beradi. Hamma tanitib beradi. Palonchani eshitma, palonchani eshitsang qamalasan. Hammaga zohir bo'ladi ular. Otni qashqasidek. Hamma taniydi ularni. Ana shu zohirligini ma'nosi. O'zi hech kim emas bo'lsangiz ham mana haqqa ergashing. Shunday zohir qiladi Alloh sizda hayron qolasiz. Men kimman, odamlar kim deb o'ylayapti deysiz. Hammaga tanitib berishadi. Axborot qolmaydi, radio qolmaydi, mullalar qolmaydi. Ana shu zohir degan. Ularga yordamsiz qarab turganlar zarar bera olmaydi. Hali qul qovushtirib, arazda o'tirganlar o'ziga zarar beradi. To Allohning amri kelganiga qadar deganlar. Allohning amridan maqsad bu yerda birinchisi nusrati degan, ikkinchisi Iso alayhissalom tavsif qilishgan, ya'ni Iso alayhissalom tushguniga qadar ular shu bayroqni ko'tarib Iso alayhissalomga tutqizishadi. Shuncha tafsiri o'sha shamol kelishi deyilgan. Ya'ni qiyomatda avval bir shamol kelib mu'minlar jonini olib ketadi, undan keyin yer yuzida mu'min qolmaydi. O'shangacha ular bayroqni ko'tarib davom etadi. Mana shu Allohning amri kelishi degani. Bu toifatul mansura, ya'ni Alloh nusrat bergan toifa. Ular kim deganda mana Imom Buxoriy shayxi Ali ibn Madinadan naql qilyapti, ahli hadis deyapti. Buni tushuntirdik, bu to'g'ri. Faqat bu ahli hadislarga to'g'ri. Faqat ahli hadis degani emas. Ana Imom Navoiyning gapini aytdik o'tgan darsda. Ahli hadisdan ham bor ular. Fuqaholardan bor, mujohidlardan bor, zohidlardan bor va yer yuzining hamma joyida bor. Palon joyda yoki palon toifaga xoslanmaydi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam toifa deb nakra aytdilar. Noaniq sig'ida. Bu degani har joyda hamma toifaning ichida bo'ladi degani. O'zimizda endi sal qo'pol bo'lsa ham o'xshatish, terma jamoa deydi-ku. Har xil joylardan terilganlar bo'ladi. Ana shunaqa bo'ladi u ahli sunna ol jamoa. Shuning uchun uni boshqa bir rivoyatda an-nuzza minal qabail deyilgan. Har xil qabilalardan terma jamoat ular deyilgan. G'uraba deyilgan yoki ularni. Mana g'ariblar, har xil joydan terilgan odamlar bo'ladi. Maqsad adashtiruvchi imomlar bo'lar ekan, undan qutula olmaysiz. Buni muqobilda haq ahli zohir bo'lar ekan, unga zarar bera olmaysiz. Zarar beraman deganingiz ham qul qovushtirib qira o'tirganingiz degan. Siz nima qilishingiz kerak? Rasululloh qo'rqqandek, xavotirlanganlardek
Ana shulardan ehtiyot bo'lishingiz kerak. Ya'ni adashtiruvchi imomlardan. Haq toifaga qo'shiling, o'zingizga foyda bo'ladi. 52-chi bob. Babu maja'a fil mahdiyi. Mahdi haqida kelgan rivoyatlar. Ana qanday chiroyli tartib bilan keltiryapti Tirmiziy, lekin o'sha haq ahli Iso alayhissalomga bayroq tutqizadi dedi-ku. O'sha mahdiy boshligida bo'ladi. To oxirgi bayroqni ko'tarib Iso alayhissalomga tutqizadiganlar. Shuning uchun endi mahdiy bobiga kirishyapti. Mahdi haqida ko'p gapirganmiz qiyomat alomatlarida. Sunan kitoblarda, Tirmiziy, nima, Nasoiy, Ibn Majolarda o'tdik-ku, endi men o'z Tirmiziyda kelgan jihatlarga sharh beramiz. Mahdi hidoyatlangan odam degani. Alloh hidoyat qilgan kishi, ya'ni. U laqab, u ismas, ya'ni. Buni aytmasimizdan sabab siz o'zingizga Mahdi degan ism qo'yib qo'ysangiz, bolangizga Mahdi degan ism qo'yib qo'ysangiz, Mahdi deb qolavermaysiz. U laqab, u Mahdi. U bu narsani kasb qiladi u. Endi nima degan ma'noda? Ya'ni u ism qilmaydi, uni shunday kasbida ko'rsatadi hidoyatlanganligini. Ismida emas. 2230-chi hadis. Abdulloh ya'ni Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La tazhabu ad-dunya hatta yamlika al-araba rajulun min ahli bayti." Yuvati ismuhu ismi. Dunyo tugamaydi, tugab ketmaydi. Toki arablarga ahli baytimdan bir kishi molik bo'lmaganiga qadar. Uning ismi meni ismimga muvofiq keladi deganlar. Shu Tirmiziy aytadi shu bobda Ali va Abu Said va Musalama va Abu Hurayradan hadisgan bu hadis hasan sahih hadis. Demak, dunyo tugamaydi. Bu degani qachon bo'lsa ham degan. Bizga mana shu ta'rifda aytmaganlar. Odamlar Rasululloh vafot etgandan o'zi Xulafoy Roshidin zamoni o'tgandan Mahdiyni kutadi. Masalan, xususan mana Ali roziyallohu dan keyinoq o'zi Mahdiyni kutishlari boshlangan odamlar. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyo tugamaydi deb aytganlarida bu shu dunyo tugab ketyapti-ku axir, qani u Mahdiy deydigan darajada zamonlar o'tib ketishligiga ishora qilgan bo'lganlar. Buni hozir ko'rib turibmiz, mana 1.5 ming yilga yaqin vaqt o'tib ketdi hamki, hali yo'q Mahdiy. Rasululloh shuni aytganlarda, kim emas, tugamaydi dunyo, baribir chiqadi. Hatto ana shu oxiri arablarga ahli baytdan bo'lgan bitta odam molik bo'ladi deganlar. Endi savol, nima uchun arablarga molik bo'ladi? Mahdiy butun dunyoga molik bo'ladi-ku, ajamlarga ham deyilsa, chunki arabga molik bo'lsa, o'zidan ajamga molik bo'ladi. Mana Usmoniylardan tarixini aytdik. Qachon Usmoniylar Abbosiylardan xalifalikni olib qo'ygach, keyin Haramaynga molik bo'ldi va boshqa joylarga ham xalifa deb e'lon qilindi o'zlarini. Arabga molik bo'lish haqiqiy moliklikni siri. Unga molik bo'lsangiz, ajamga molik bo'lasiz. Hammasi chunki boyliklar, ummatni birlashtirish, Ka'ba, mana shu yerda arablarda. Shuning uchun arabni olish kerak, qolganini oladi. Shuning uchun ham Mahdiy Makkaga keladi. Makkada Ka'bani oldi, unga bayat beriladi. Shu bilan arablarni egallaydi. Keyin ahli baytimdan deyaptilar. Bu degani Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zurriyotidan bo'ladi. Zohirdan shu Hasan roziyallohu anhu zurriyotidan degan aksar ulamolar. Ismi mening ismimga mos keladi deyaptilar. Buni har xil ta'rif qilgan ulamolar. Ba'zilar Rasulullohning ismiga deganda, masalan Ahmad ismiga, ba'zilar Muhammad ismiga mos keladi deydi. Keyin mos keladi degandan ba'zi ulamolar aytadiki, u o'sha ismlari ismidek bo'ladi degani emas, mos kelish degani o'shanga moslanadi ismi keyin. Ya'ni masalan o'zi boshqa ismli bo'lsa ham keyin Rasulullohga o'xshadi bu deb Muhammad degan nomni oladi. Ana shu mos kelish degani. Aks holda ismi meni ismimni qo'yadi deylardi-da, mos keladi deyilyapti. Bu degani o'sha fe'li mos kelib keyin shu nomni oladi degani. Masalan bir odam ham o'zimizda otasiga o'xshasa, otasining bolasi bo'ldi bu deb o'sha nomni olishadi, oladi-ku keyin bola. Shunaqa ma'noda ta'rifiga Alloh alam. Nima bo'lganda ham Mahdi ismi maxfiy. Xuddiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning va Muhammad ismlari o'tgan kitoblarda Ahmad deb bashorat berilgan, maxfiy qilingan. Lekin o'shanga ishora qilingan Muhammadga Ahmad ismi bilan Mahdi ismi ham shunga o'xshash deyilgan. Tirmiziy aytadi shu bobda Ali va Abu Said va Musalama Abu Hurayradan hadisga bu hadis hasan sahih hadis. Muhimi mana shu Mahdi haqidagi bashorat hadislardan. Keyingi hadis 2231-chi hadis, yana Abdulloh Mas'ud radhiyallohu anhu Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yali rajulun min ahli bayti yuwati ismuhu ismi." Ahli baytimdan bir kishi podshoh bo'ladi, ismi ismimga mos keladi. Yana Osim rivoyatda keladi, Abu Solihdan deydi, o'sha Abu Hurayradan aytgan ekanlar: "Laulam yabqa minad dunya illa yawmun latawwara Allahu zalika al-yawma hatta yaliya." Agar dunyodan faqat bir kun qolsa ham,
Alloh o'sha kunni uzun qilib qo'yar ekan toki o'sha odam voliy bo'lishligi uchun. Ya'ni dunyo tugadi o'zida o'ylaysiz-ku, bir kun qoldi o'ylaysiz. Qo'rqmang. O'sha bir kunda bo'lsa ham chiqadi. O'sha bir kunda bo'lsa ham Alloh uzun kun qilib qo'yadi o'sha odam kelib podshoh bo'lish uchun. Bu degani albatta Mahdi chiqadi degani. Endi bu katta sharaf Mahdiga. Alloh uni albatta chiqarishligi va'da qilgan. Hatto bir kun bo'lsa ham o'shani uzun qilib qo'yaman o'sha odam uchun degan. Bu hadis hasan sahih hadis. Buni zohiriy tushunish ham mumkin. O'sha kunni uzun qilib qo'yadi Alloh degan. Masalan, Dajjal chiqqan zamonda kunlar uzayib ketadi. Birinchi kuni bir yildek bo'ladi, ikkinchi kuni bir oydek deyilgan. Ana shu Mahdi zamonida chiqadi Dajjal zohiridan. Ana shuni Alloh uzun qilib qo'yishi zohiriy ma'noda ham tushunsa bo'ladi buni. Ikkinchisi mubolag'a ma'nosida ham tushunsa bo'ladi. Ya'ni yuqorida aytilgandek, xavotirlanma, bir kun qolsa ham Alloh o'sha kunni uzun qilib qo'yadi kerak bo'lsa chiqadi degan. Demak, bu yerda ushbu hadis hasan sahih hadis. Yana shunga tegishli bob ekan, 53-chi bob. 2232-chi hadis. Abu Said al-Khudri aytadilar. Biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan keyin bir hodisa bo'lishligidan qo'rqdik. Ya'ni bir korxol bo'lishdan, fitnalar. Shuning uchun Nabiyulloh sallallohu alayhi vasallamdan so'rab oldik. Nimalar bo'ladi sizdan keyin deb, ya'ni avvaldan bilib olaylik deyishganda, korxonalar nimalar bo'ladi. Rasululloh aytganlar, "Inna fi ummati al-mahdiyya yakhruju ya'ishu khamsan aw sab'an aw tis'an." Ummatim ichida mahdi bor. Chiqadida 5 yoki 7 yoki 9 yashaydi dedilar. Ravi Zayd shak qilgan ekan bu yerda. Keyin biz aytdik, u nima u 5, 7 yoki 9? Aytdilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya'ni sinin yillar dedilar. Ya'ni yo 5 yil yoki 7 yil yoki 9 yil yashaydi. Keyin aytdilarki, fayji u ilayhi rajulun fayaqulu ya mahdi atini atini. Unga bir kishi keladida aytadiki, ey mahdi, menga ber, menga ber deydi. Fayahsilahu fi saubihi mastata'a yahmilahu. Bu mahdi unga kiyimiga u odam qancha ko'tarishga qodir bo'lsa shunchani hovuchlab beradi dedilar. Termiz aytadi, bu hadis hasan hadis. Bir qancha yo'llardan Abu Said al-Hudriy Nabi sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan. Maqsad mahdiy Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlaridan keyin bashorat berganlar chiqarida 5 yil yoki 7 yil yoki 9 yil yashar ekan. Ya'ni bu xalifalik muddatida degani. O'zi 5 yil bo'ladi, umri bor yo'q degani emas u. Yetishib chiqib, mahdiyligi ayon bo'lib, xalifa bo'lgandan keyin 5 yoki 7 yoki 9 yil yashaydi. Endi zohiridan aksar ulamolar aytadiki, payg'ambar yoshida u mahdiyga xalifalikka bayat beriladi deyishadi. Ya'ni masalan 40 yoshida. Endi garchi bunda ochiq bitta hadis bo'lmasa ham, Alloh taolo odatda sunnati payg'ambarlarga shu 40 yoshda vahiy qilishku, mahdiyga 40 yoshda yetilib komil bo'lgandan keyin shu mahdiylik bayati beriladi deyilgan. Endi bor yo'g'i 5 yoki 7 yoki 9 yil xalifa bo'lsa, bu juda erta vafot etib ketishligiga ishora. Demak, 50-ga bormay vafot etib ketadi degani. 5 yil yoki 7 yil yoki 9 yil deyilyapti. Bu Roviy Zayd shak qilyapti. Boshqa rivoyatlarda to'g'riroq ekan, 7 yil shu o'rtasi aniqroq aytilgan. 7 yil ya'ni. Demak, o'rtachasi ham shuda. Agar masalan 40 yoshida unga mahdi deb bayat berilsa, 47 ga kiradi, kirmaydi, vafot etib ketadi degan. Yana bu yillar 5, 7, 9 yillar qamari yillar bilan. U bugungi yanvar fevral bilan emas. Keyin o'sha 5 yoki 7 yoki 9 yilda ham deyilyapti. Qarang adolatini. Unga bir odam kelib, "Ey Mahdi, menga ber, menga ber" deydi. Unga u kiyimiga hovuchlab beradi, ko'tarishga qodir bo'lganicha deydi. Birinchisi hovuchlab beradi degani. Ya'ni Mahdiyni saxovatidan odamlarga pulni sanab bermaydi. Boshqa rivoyatda ham bu ochiq aytilgan, "Yahsil mala hasiyan". Pulni hovuchlab beradi degan. Tasavvur qilyapsizmi? Shunday g'ijimlab tashavaruvradi. Ol, oldi. Sanab 5-6 marta qaytarib sanab o'tib ketib qolmasin, ko'proq unaqa qilib qizg'anchilik qilmaydi. Buni bu dunyoga e'tiborsizlikdan. Pulni san o'tirmaydi degani, ya'ni. Qancha ketsa ham sadaqami ketaversin deydi. Hatto shunday berar ekanki, bir odam ko'tarishga qodir bo'lgancha olib ketadi. Bitta odam qancha narsa ola oladi, masalan, tilla yoki kumush yoki hozirgi qog'oz pullarni ham ayting mayli. Ko'tarishga qodir bo'lgancha degani 50 60 kilo ko'tara oladi odam masalan. Ana shunchasini beraveradi degan bitta odam so'rasa ham. Bu shu darajada uni zamonida boylik ko'payib ketishligi va uni saxovatliligidan. Endi lekin bu narsa uzoq davom etmaydi.
tezda dajjal chiqadi, keyin musulmonlar qattiq qamallarda qolib ketadi. İsa alayhissalom tushib keladilar, dajjalni o'ldiradilar. Endi u yoqda o'sha ixtilof bor. Mana shu 5 yoki 7 yil Mahdi xilofatni boshqarib, keyin o'ladimi nima? İsa alayhissalom tushib kelganda o'lgan bo'ladimi yoki tirik bo'ladimi? Aksar ulamo aytadi, tirik bo'ladi deydi. Haliga imomiylar sizlardan bo'ladi İsa alayhissalom tushib kelganda deyilganda o'sha Mahdi deyilgan. İsa alayhissalomga imom bo'lib namoz o'qib beradi. Lekin ko'p o'tmay vafot etadi Mahdi. Keyin xilofatni shu İsa alayhissalomga topshirib, İsa alayhissalom ummatni boshqaradilar, ya'ni. Ehtimol shuning uchun ham ko'p bo'lmaydi Mahdiyning zamoni 5 yoki 7 yoki 9 yil deyilyapti, chunki İsa alayhissalom o'zini ishni qo'lga oladilar keyin. Endi bugun ko'p odamlar o'zida Mahdiylikni gumon qiladi. Ba'zan ota-onalar voy bolam Mahdi ekan deydi. Tushida aytishibdi deydi. Biz bu narsada hech kim yerga urishni istamaymiz. Mahdi bo'ling. Bu bizga buni issig'i ham sovug'i ham yo'q Mahdi bo'lishingizda, ya'ni bo'lsangiz yaxshi ham ko'ray, aksincha. Ya'ni lekin aytmoqchimizki, bu shaytonning fitnalaridan. Odamlarni payg'ambarlik da'vosiga Mahdiylik da'vosi bilan olib boradi. Mana shunda ehtiyot bo'lish kerak. Mana sen Mahdiysan, tushlariga kiritdi, boshqa qilib, keyin sekin-sekin payg'ambarsan deydi. Oxir keyin shunaqa kofir qilib yuboradi odamni. Shundan ehtiyot bo'lish kerak. Ikkinchidan, Mahdi deb o'ylasangiz o'zingizda yoki bolangizda mana shu sifatlar bormi, aytingchi, o'zida, bolangizda? Bir odam so'rasa, pulni g'ijimlab-g'ijimlab beraverasizmi? Ha? Masalan, cho'ntagingizdagi pullarni sanamay, hovuchlab-hovuchlab olib, hovuchlab-hovuchlab berib yurganmisiz hech? Ha, shunaqa sifat bo'lish kerak odamda bu. U Mahdi bo'lgan kunda yo'q shunaqa bo'lib qolmaydi u. Undan avval ham shunaqa bo'ladi. Inson rahimallohu amran arafa qodira nafsi degandek, o'zini nafsini qadrini bilgan odamni Alloh rahim qilsin degan. Bu shunaqa narsa sifatlar sizda bo'lsa, o'yling. O'zida bunaqa sifat yo'q odam ko'pasiga qarab oyoq uzoq turish kerak. Keyin Mahdiylikda aytdik, o'z nomidan Mahdi degani hidoyatlangan odam degani. U bir ilhomlik odam bo'lishiga ishora. Ya'ni Alloh unga bir hidoyat yo'llarini ochib ketaveradi. Ilhom qilaveradi haq yo'llarini. Xuddiki mana Zulqarnayn sifatida aytdik, "Ataynahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa." Har narsadan Alloh unga bir sababini muhayyo qilib bergan, u sabab tutib ketavergan. Eshiklarni ochib beravergan Alloh unga. Mahdi ham shunaqa odam bo'ladi. Alloh unga hidoyat yo'llarini ochib-ochib beraveradi, hidoyatlanib ketaveradi. Ana shuning uchun uni Mahdi deb nomlanadi. U masalan, o'sha o'zining zamonasigacha bo'lgan odamlardagi taqlidchi odam bo'lmasligiga ishora bu. Mahdi degani Alloh tomonidan o'zi unga bir hidoyat yo'llari ilhom qilingan. Kimgadir bitta ergashib, bitta odamga taqlid qilib hidoyat topib qolgan emas. Unaqa bo'lganda uni hodiy deyiladi. Masalan, ergashgan bitta odamga izidan tushgan, shunga hidoyatlanib qolgan. Yoki muhtadi to'g'ri aytsak, hodiy emas, muhtadi deyiladi. Bitta odamga ergashib hidoyatlanib qolgan. Mahdi deganda bu Alloh o'zi unga hidoyat ilhom qilgan degani. Har xil firqalar, mazhablar, toifalar ichidan Alloh unga o'zi haqni bildirgan odam bo'ladi, ya'ni. Vahiy bilan emas, albatta ilhom bilan, ilm bilan, ya'ni. Keyin mana shu hadisda odamlar unga Mahdi deb murojaat qilishi aytilyapti, e'tibor bering. Ismi bilan emas. Unga o'sha laqabi bilan murojaat qilinyapti. Mana bu ham o'sha ismidan ko'ra laqabi bilan mashhurligiga ishora bu. Ey Mahdi, menga ber, menga ber deb kelyapti odamlar. Keyin odamlar unga borib Mahdi menga ber deyotgani, uni bu yerda o'sha kamtarligiga ham ishora. Butun ummatni boshlig'idek odam bo'lsa ham o'zi o'tirib odamlarga sadoqatni taqsimlaydi. Hamma borib unga murojaat qila oladigan odam bo'ladi. Tepaga chiqib olib unga yetib olmaydigan odam bo'lmaydi. Shu kamtar odam bo'lishiga ishora bu, ya'ni. Xo'p, endi keyingi bob 54-bobda Iso ibn Maryam alayhissalom tushligi haqida kelar ekan 2233 hadisdan inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz. Alloh taolo